Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan sohaning texnologik o'lchashlari va asboblar fanidan 4-chi ma'ruzamizni ko'rib o'tamiz. Bugungi darsimizda harorat haqida umumiy tushunchalar, harorat shkalalari va harorat o'lchash vositalarining umumiy tasnifi haqida umumiy ma'lumot berishga harakat qilamiz. Dastlab, harorat o'zi nima degan savolga javob berib o'tamiz. Jism zarrachalarining o'rtacha kinetik energiyasiga to'g'ri proporsional bo'lgan fizik kattalikka harorat deyiladi. Ta'rifdan ko'rinib turibdiki, har bir jism zarrasining harakati yoki kinetik energiyasiga bog'liq bo'lgan kattalik harorat ekan. Buni ushbu formula orqali ham tushuntirishimiz mumkin. Ya'ni T barobar mv kvadrat taqsim 3k. Bu yerda m va v har bir zarrachaning massasi va tezligi bo'lsa, k Boltzmann koeffitsienti deyiladi, ya'ni Boltzmann doimisi 1/138 10 darajasi minus 23 ga teng. Ya'ni bundan formuladan tushunishimiz mumkinki, harorat zarrachaning, ya'ni jismning kinetik energiyasiga to'g'ri proporsional va Boltzmann doimisiga teskari proporsional bo'lgan fizik kattalik ekan. Umuman olganda, tabiatdagi barcha jismlar zarrachalardan tashkil topgan. O'sha zarrachalar esa ma'lum bir harakatga, ma'lum bir tezlikka ega. O'sha tezlikka mos ravishda har bir jismning o'z normal temperaturasi mavjud. Masalan, inson tanasining normal temperaturasi 36.6 gradus Selsiy. Yoki muzning suvga aylanish, suvning muzga aylanish temperaturasi esa 0 gradus Selsiy. Yoki suvning qaynash temperaturasi esa 100 gradus Selsiyni tashkil qiladi. Umuman olganda, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, harorat bu har bir jismning istalganlik darajasini yoki har bir jism zarrachalarining molekulyar kinetik harakatini, energiyasini ifodalaydigan fizik kattalik ekan. Harorat shkalalari. Birinchi temperaturani o'lchash qurilmasi 1597 yilda Galiley tomonidan ixtiro qilingan bo'lib, bu suv termometri edi. Lekin hali shkalasi mavjud emas edi. Va nihoyat, birinchi temperatura shkalasi 1724 yilda Niderlandiya olimi Farangit tomonidan taklif qilindi. 1742 yilga kelib esa Shvetsiya olimi Selsiy simobdan foydalanib va muzning erish nuqtasini 100 gradus Selsiy hamda suvning qaynash temperaturasini 0 gradus Selsiy deb hisoblab, o'zining harorat shkalasini taklif qildi. Bunday belgilanish noqulayligi sababli 3 yildan so'ng muzning erish nuqtasini 0 gradus Selsiy hamda suvning qaynash temperaturasini 100 gradus Selsiy deb qabul qilindi. Oradan ko'p vaqt o'tmay Britaniya olimi Kelvin tomonidan termodinamik harorat shkalasi hisoblangan Kelvin shkalasi ham ixtiro qilindi. Shunday qilib, hozirgi kunda 3 ta asosiy harorat shkalasidan foydalanadi. Farangheit, Selsiy va Kelvin harorat shkalalari. 3 ta harorat shkalasi o'lchash turiga qarab bir-biridan biroz farq qiladi. Ushbu formula orqali har bir 3 ta shkalaning bir-biriga bog'liqlik qonuniyatini ko'rishimiz mumkin. Birinchi formulada Selsiydan Farangheitga o'tish formulasi ko'rsatilgan. Ikkinchi formulada Farangheitdan Selsiyga, uchinchi formulada esa Selsiydan Kelvinga o'tish formulasi ko'rsatib o'tilgan. Ushbu formulamizni yanada yaxshiroq tushunish uchun keling, har bitta formulaga bittadan misol ko'rib o'tamiz. Masalan, birinchi formulamizga binoan 50 gradus Selsiydagi jism harorati Farangheitga o'tkazganimizda birinchi formulamizga binoan 122 gradus Farangheit bo'lar ekan. Ikkinchi formulamizda esa Farangheit shkalasidan Selsiy shkalasiga o'tish ko'rsatilgan. Masalan, 96 Farangheit gradus jism harorati bo'lsa, Selsiyga o'tganimizda, ya'ni Selsiy gradusiga o'tganimizda 35.6 gradus Selsiy bo'lar ekan. Uchinchi formulamiz esa birmuncha oddiy hisoblanadi, chunki Selsiydan Kelvinga o'tish uchun 273 gradus qo'shiladi xolos. Masalan, 100 gradus Selsiydagi haroratdagi jismimiz Kelvinga o'tkazganimizda 373 gradus Kelvin bo'lar ekan. Hozirgi kunda asosan 5 turdagi harorat o'lchash asboblaridan foydalaniladi. Kengayish termometrlari, manometrik termometrlar, elektr qarshilik termometrlari, termoelektrik termometrlar va nurlanish pirometrlari. Bu harorat o'lchash asboblari bilan keyingi darslarimizda batafsil tanishib o'tamiz. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Biz esa sizlar uchun video darsliklar tayyorlashda davom etamiz.